Sizga hozir payg'ambar alayhisalotu vassalom ro'para kelsa, nima qilasiz? Duo olasizmi, olmaysizmi? Yo Rasululloh, duo qiling deysizmi, demaysizmi? Birinchi bo'lib shu gapni aytamiz. Lekin Rasuli Akram alayhisalotu vassalomni biz ko'rmasakda, u zot hammamiz uchun umumiy duoni qilib qo'yibdilar. Qilganda ham juda qamrovli duo qilgan ekanlar. Xudo yorlaqasin. Rasuli Akram alayhisalotu vassalomning duolarini olmoqchi bo'lsangiz, eshigi ochiq ekan, yopilmagan. U zot o'tib ketganlar, lekin duolar qiyomatgacha turadi. U duoga erishish uchun ortiqcha mashaqqat ham yo'q oldingidek. Hadislarni ulashing. Ulashayotganda palonchi domlaning gapini ulashyapman demang. Rasuli Akram alayhisalotu vassalomning so'zlarini ulashyapman men deng. Ana Rasuli Akram alayhisalotu vassalomning duolarini olmoqchimisiz? Marhamat. U zotning hadislarini ulashing. Yoqti tugmasini bosing. Rasulullohning hadislari so'zlansa ketavermang. Alloh rozi bo'lsin, yaxshi ekan deb ko'maklashing. Yoqti tugmasini bosing. Boshqalar ko'rsin, mana uni bosganda, mana Rasulullohning hadislarini eshitganda yoqti tugmasini bosish kerak. Rasulullohning hadisi yoqmasdan nima yoqadi sizga?